Bo'lsin sani. Sani. Sal qolganda atyorka bir joyingizga kirib ketardi, yaxshi qiz. Voy, rahmat, Batman. Chiroyli qiz ekansiz. Yigitingiz bormi? Unaqa savol bermang. Qara, qara, qara. Hop. Endi mana qara. Yep, ya bitta, ya bitta. Ay, 05 bakalashkam. Rahmat sizga, Spidermanim, siz meni bitta o'limdan qutqardingiz. Yaxshi qiz, серьезно ayting, yigitingiz bormi yo'qmi? Odam uyaltirmang, uyalib ketdim. Ay, chunka. Ehtiyot bo'ling! Rahmat sizga, Spidermanim. Серьезно gapiring. Yigitingiz bormi yo'qmi? Bezor qildingiz, boku yigitim yo'q mani, yo'q. Yo'q degan. Dildor aka, sizmi? Man seni sinagandim. Ha, bet kuningga uri toshkor. Ha, semirib ozolmay yo'l. Qarab tursan, yigitim yo'q deb hammaga aytib yursanmi? Hammang bir ko'rsanlar. Dildor aka, to'xtang, man sizni o'rgimchak deb o'ylagandim. Ayrildik. Ayrilmaylik. Chiqmayapti, chiqmayapti. Yo'q.